100 ming so'm evaziga shu mototsikllarni utib olishingiz mumkin. Bu yaponskiy bo'ladi. Bu chisi BMW'ning replikasi bo'ladi. Endi pulni yengib bilmaysizlar, ham kredit ham olib, kredit to'lab bilmaysizlar. Omadingizni bir sinab ko'rasizlar, o'xshasa o'xshadi, o'xshamasa eshitsa o'tizmaysizlar. Nechun deyim, nechun desa bizdan tovar olasizlar. O'zingiz o'yingizga kerakli vach 100 ming so'm kissangizda ketadi, xafa bo'lmaysizlar. Eng qiziqarli yeri 1000 dona bilet etiga 1000 dan 100 dona sovrin qo'yilgan. Bu degani 10 odamdan bitta odam utadi degani. Yine mototsikllarga o'zingiz baqa berasizlar. Hammasi paket, salofan, shu spravka birinchi odazda chiqarib beraman. Iloyim nasib etsin. Omad deb so'zini yozing kommentariyada. Iloyim iminla sizga shu mototsikllarni olib borib berish nasib etgan. Bu uchun chetish kerak, o'tirming kelib o'ynash kerak, yo bo'lmasa pastda telefon nomer bog'lanish uchun karta nomerlarini tashab qo'yaman. Karta pul tashab turib, masalan 100 ming so'm o'ynasangiz bo'ladi. Keyin chekni tashiysiz, WhatsApp, Telegram bo'ladi shu nomerlarda. Çek, neyini taşıysızdan, adı familiyanızı taşıysız. Bir gün, 2 gün içinde sizi cevap qaytaradilar, bilet sanınız bilen beradilar, aksiya bileti bo'lar. Qaranglar, sonradan ne ola qo'yilgan? Sportivniy velik qo'yilgan, 2 dana ajoyib skuter qo'yilgan, zo'rindan pravo nomer kerakmidi bulara, bir zaryad bilan 40-50 kilometr yurib beradi. Masalan, bolalarınız bo'lsa, hazatib qaydinglar, agar utsangiz inshaalloh. Keyin bundan ajoyib original mototsiklimiz bor. Bu chist yaponskiy bo'ladi. Onu dişoy narsa qo'yib turganimiz yo'q, zo'r vash qo'yib turibmiz. O'zi hisob kitob etsangizlar ham bizlar hech narsa komment o'tdi. Endi nima deydi? Bo'lsa xalq uchun bo'lsin deymi? Shu deganda yana keyin bunda BMW replikani utib olsangiz ham shunday deb haydab ko'chada yurishga nima yetmaydi do'rimi? Uchun chetish kerak, kelasiz, 100 mingni berasiz, tovarni olasiz, ketasiz, omad deb so'zni yozasiz va YouTube sohibiga ega bo'lasiz inshaalloh. O'ynab beramiz, iloyim sizga nasib etsin shu. Görüp turgan adama bitta like basıp koyun. Keyin gelinglar. No tovar alsangiz YouTube sohibidan ega bo'lasizlar. 100 sovrinda turibman, hozir aslan 1 2 3 4 5 tane sovrin, yine mototsikl bilan skuter birlik. Keyin qolgan sovrinlar fen, choynik, keyin yana pilisos, televizor utib olsangiz mumkin. Общий 100 dana sovrin bo'ladi-da. Bu degani 10 adamdan bir adam utadi degani. Demak, utish soni ko'proq bo'ladi, foizi ko'proq bo'ladi. Masalan, biz 7000, 5000 bilet qo'yib turganimiz yo'q. Shu bo'lsa halqa bo'lsin, shu foizdan geçip, shu foydasidan geçip, bo'lsa sizlarga bo'lsin, ko'proq utsinlar deb, shunday deb so'rovlarni ko'paytirib qo'yibmiz. Bizlarga hech narsa komment o'tdi, mototsikllarni hisoblasangizlar ham o'zi shu pulni o'zi chiqib turibdi. Keyin qaranglar, kelasizlar, yana xohlasangizlar, mashinangizda yana очиститель saloni olishingiz mumkin. Tozalaydi. Hem sifatsiz emas bu. Sifatli narsa o'zingiz qo'llab ko'rib, hali rahmat aytasizlar. Kerakli vajda. 100 ming so'm xullas manasangiz bo'ladi, keyin posuda yodini vejasangiz bo'ladi. Kombo etib olsangiz bo'ladi yoki yana 5 yillik bilan, yana 5 yillik ajoyib gelimiz bor, posuda yodini biylarimizga kerakli vaj hazır deb ishlataveradilar. Yillar davomida. Keyin bandaydan shunga xohlasangizlar pod nomer qo'shib beramiz yoki осведитель bana qo'shib beramiz olganingiz uchun. Keyin yana eng qiziqli yeri har bir kelgan klientimizga So'xoy tuman mut shunday tekinga urib beramiz. Mozzi ishda mashinangiz takoy ketaverasizlar. Rahmat aytib qo'ysangizlar bo'ldi. Aytibman-ku biz xalq uchun. Asa kelaverasizlar. Mana no deymiz yana. Shu kelish kerak, olish kerak, bo'ldi, o'tish kerak. Boshqa gap so'z yo'q. Men shunday o'ynaymiz, keyin Xudo xolasa Instagramda günini belgilaymiz. Kelasizlar, o'ynaysizlar. Bo'ldi, tamam. Agar xohlovchilar bo'lsa, kelib qatnashsangizlar ham bo'ladi. Masalan, günini belgilaymiz, saatini belgilaymiz, kelinglar deymiz. O'shada o'ynaladi, masalan, lototronni ichiga tashaladi. Masalan, ko'p odam o'zinigina chiqarib berib turibdi axir. O'zini donishini chiqarib beradi, to'g'rimi? Shu narsa bizda bo'lmasligi uchun, shu haqiqiy bo'lishi uchun odamlarni chaqiramiz. Masalan, kelasizlar, ko'rsangizlar bo'ladi jonli efirda. O'zingiz jonli ko'rsangiz bo'lmaydi. Baribir jonli odamni aldab qo'ymaydi. Jonli efirda masalan aldash mumkin. Unda maxinatsiya etsa bo'ladi. Jonli odamlar tursa aldab qo'ymaydi. Shuning uchun hammasi haqqoniy, ishonsangizlar bo'ladi inshaalloh. Hammasi haqqoniy bo'ladi. Hammangizni kutib qolamiz. Sog' bo'ling, boy bo'ling. Bitta like bosib qo'yasiz. Hammangizga omad yor bo'lsin. Omadingizni bir sinab ko'ring. Balki unutib qolarsiz. Zarar etmaydi-ku lishniy mototsikl sportivniy. Manzilimizga keladigan bo'lsak, Qo'shko'pir stadionining ro'parasida bolnitsamiz bor. Bolnitsaning yanında 5 etaşki zdaniyamiz pasında Shohbaraga kelasizlar, YouTube'larni olasizlar, utasizlar, bo'ldi, tamam. Uyingizga olib borasiz, xohlasangiz olib borib beramiz. Omad yor bo'lsin. Bitta like bosib qo'ying. Sog' bo'ling, boy bo'ling.